Qiyomat qoyim bo'lganda deydilar ulamolarimiz kitoblarimizda, jannatiylar tomondan faryod bo'lar ekan. Jannatga ketayotgan odam bo'lsa, jannatga hukm qilgan bo'lsam, shunday azobdan saqlagan bo'lsam, yana nimasi bu jannatiylar tomondan nima faryod? Bilingchi, ey Jabroil. Jabroil alayhissalom tushib qarasa, ayollarning faryodi bo'lar ekan, qizlarning faryodi bo'lar ekan. Ey Parvardigor, to'g'ri jannatga hukm qilding, ammo qizlar faryod qilyapti. Nima deb faryod qilyapti? Nikoh tufayli, oila qurish tufayli dunyoda bizni ota-onani mehridan ayirgan Parvardigor endi shu yerda ham ayriysanmi deb yig'layapti der ekan. Rahimlilarning rahimlisi bo'lgan Alloh jalla va alo, farishtalarning sultoni Jabroil. Haqiqatda bu dunyoda ham ota-onani gunoh ko'pligi tufayli ularni do'zaxga hukm qilovdim.